Hakimni topshirig'i bilan Chodlik mahallasi shunasi bo'layotgani hech qayerda yozilmaydi. Yo, bo'lmasa ekan dedilar. O'zimiz tushunmay qoldik. Qayerda Chodlik mahallasi nomini yoshiradilar. Portalda o'chirib qo'yiladi o'sha joy. İnsanı işlep durduğun çoğunu buzuş bu nema degen gari? Alda balda büyük kurdular, bu maydı, nefes oluş yok. Mip kodum etti ki ha, ölse öyledi bir kişi, bir yıl kamaladığı çıkadı. Nema için dava beri yapsınlar ise, bize bilmemiz haberimiz yok değildi. Ay yok, bunlar direkt gitti. Merke kapırış girer yok. Bu şonka son damlasını kim yapacak? Bütün rasmi olduğu hujjat. Maske tintaymı lan? Biror marta mahalladan yordam so'ramasdan biz ishladik. Yana nima kerak? Nima xohlaydilar bular? Bera uy umuman qurish mumkin emas. Lekin bu ishlar yaxshi emas. Yana men uy olmaysim deb aytsalar ham mayli. Ergash va Nodira kelgandan keyin ham ana shu g'avg'olar boshlanib ketdi. Menga tinchlik kerak, boshqa hech nima emas. Tinchlik. Prezidentimiz chiqargan qarorlar juda ajoyib. Lekin shu amalga oshmayapti. Manfaati uchun deb tayinladilar. Lekin bu manfaat eskarsi bo'lyapti. Hokim nimagadir atkazga ketgan ekanlar. Umuman nimaga to'g'ri kelmayapti? Qonunga ham hech nimaga to'g'ri kelmayapti. O'sha payt biz qonuniy ekanmiz. Ana endi kelib biz noqonuniy bo'lib qoldik. Sizni ular urushlariga bizlar qarshi. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, sizlar bilan Shuhrat Esan. Hurmatli do'stlar, hozirgi paytda Buxoro shahridamiz, Shodlik MFI, Alisher Navoiy shoh ko'chasidamiz. Bu yerda bizga tadbirkorning murojaati asosida biz yetib keldik. Ya'ni tadbirkorning aytishi bo'yicha shu darajada salqin qilib, obod qilib, endi meni bu joyimdan haydashmoqchi bo'lyapti. Hokimni topshirig'i bilan loyiha qilganman, deyapti. Ya'ni bu vagonchikni yo'qotib turib, chiroyli yengil tipda, yengil konstruksiyada qurilish qilasan. Shu masalada biz senga amaliy yordam beramiz degandan keyin yengil tipda loyihalar qilib oborgan paytda hokim nimagadir atkazga ketgan ekanlar. Lekin shu masalada qisqacha izoh berib o'tib ketaman. Shuncha daraxtlar, shuncha obodonlashtirish bu mehnat talab qiladi. Lekin shuncha mehnat ham ko'ziga ko'rinmasdan hozirgi paytda tadbirkorni o'zini joyidan chiqarish bilan ovora bo'lyapti. Endi bu kimga kerak bo'ldi degan savol qo'yyapmiz. Kimga bu yer kerak bo'ldi degan savol. Ertaga qaysidir quruvchiga berib turib, daraxtlarni ko'chirib, daraxtlarni qotiliga aylanmoqchi bo'linyaptimi degan savol bo'lyapti. Konechno bu savol savolligicha qoladi. Endi mutasaddi tashkilotlardan, mutasaddi organlardan iltimos qilamizki, sababi prezidentimiz shaxsan o'zlari selektorda bir necha borlab gapirib o'tilgan. Bitta tadbirkor 3 ta o'rin yaratsa boshimda ko'taraman deyilgan. Endi bu yerda bolalarimni men Rossiya Federatsiyasiga jo'natmasdan mana shu yerda ushab o'tiribman men bola chaqamni. Mana shu yerda oilaviy tadbirkorlik qilinyapti. İş o'rin yaratilyapti degan vajlarni bizga yetkazildi. Shuncha obod qilib turib, shuncha daraxtlarni ekib, shuncha sharoitlar qilib qo'yganimdan keyin meni battan haydab chiqarishmoqchi bo'lishdi degan vajlarni bizga yetkazdi. Men Itolmas To'lqinjon Umarovich, shu shahar, Buxoro shahri fuqarosi. Mana shu manzilda 20 yildan beri faoliyat ko'rsatyapman. Shu manzilga kelganimda, shu do'kon, shu mana shu manzilda turganida shu holatda sotib olganman. Bitta cho'l, bitta daraxt yo'q, mana shunday bir sharoitdagi joy edi. Mana shuni obod qilib, shuncha yildan beri ishlab kelamiz qonun bo'yicha. Hamma hujjatlarimiz qonun bo'yicha, tadbirkorlik to'g'risida hamma hujjatlarim bor. Suv to'laklari, svet to'laklari, soliq to'lovlari hammasi pensiyon fondida to'lab kelinyapti. Shunchalik to'lab kelingan narsa hozirgi davrga kelib noqonuniyga aylanib qoldi 1 yilmi 2 yildan beri. 20 yillik faoliyatim shuncha davrdan bir pulga aylanib qoldi. Bilmadim kimga kerak bo'ldi, nima bo'ldi shunday obod joy. Ana endi hokim janoblari birinchi hokim ketgan hokim janoblari O'tkir Jumayev
şu yer böyle sizinki işlen ruhsat dedi. İngil konstruksiyon ruhsat süre borsak ruhsat verildi değildi. Ondan oldun borulgandı. Rahmatlik otamla ondan borgandı. Bir kızıl zona ötken, kızıl lineye bir de kuruş mümkünmez. İşlenle sizlere ruhsat. Patentleriz bor mu? Hem ucu tüyle bor mu? İşlen sizlere ruhsat değişti. Ana hazır ki zaman ki ötkürcüme yapan bir tane orkaya geçti. Ve o yerde mümkün olmaz değişti. Hakimi özgürdü. Keçişten aldın o kişi. Kim kimge 16. yılda. 2016 yılda kim gelir bir yerine kendine. Onun vakti hem ötkün. Uyum ötüp gitti. Ana indi. Hazır ki devreye gelip bilmedim kimge gerek bilip oldu. Biz nakonuni işletken ekenmiz. Şunun arkasından. İki yılki basımdan yürekim yaman bölüp davulandışka düştüm, anca azab yedim. Kendin azab yedim. Hemen her sene ayolumki bollarımı tapşırıp koydum. Hazır ki davurdayım. Beş kişi bana şu yerde faaliyet görseyemiz. Beş kişinin namıdan, pensiyonlu fondayım, başka hemen ucatlar, tölevler, hemen skit kurptu. Lekin sud gibi erişti. Sud ogohlantırış hatını olmadan mı? Şunu kim koyulgan bilmem, kol koymagan boşqam. Şunu ham izlab oqtarib suddan keyin bildikki ogohlantirish xati berilgan ekan. Kol koyulgan, lekin men un kol koymaganman umuman. Şunu ham axtarib topmasangiz, advokat topmasangiz biz bilmagan edik, xabarimiz yo'q edi. Nima sababdan sudga berilganimiz. Bu ham axtarildi. Prokuraturaga ham bordik, boshqasiga ham, hamma joyga. Yangi hokimimiz ham va'da berdi. Aksiyaga borasiz. Ana shunday qilib chiroyli qilib ko'rdingizlar proyektlarni qildik. Ana shu proyektni qiling. Ma'qul topdilar. Bo'ldi. Ana shunday qilib qursangizlar, men qo'l qo'yib beraman. Ketdik, ma'qul topdilar. Birdaniga o'zgardilar-yu. Yana teskari bo'ldi ishimiz. Yo'q, bo'lmas ekan dedilar. Ana endi yana majburiy ijrodan kelib, bir keldi, qaytildi, ikki keldi, qaytildi. Yo'q, bo'lmaydi. Ana endi daraxtzor buzilmaydi. Do'konni olasi berin, bog' qilamiz. Tayyor bog'ni qanaqa qilib boqilish mumkin, men tushunmayman. 50 ta daraxt ana ekologiya tarafdan hammasi nima ro'yxatga olingan. Bu mayda daraxtlar yana bir 50 tacha bor. Ular hisobga ham olinmagan. Shu 20 yildan beri shu daraxtlar o'zidan ko'karmaydi. Bunga suv berib turilgan hamma narsa. Shunga mehnat ketgan shuncha 20 yildan. U ham hisobmas ekan. Obod qilingan joylar yiqitilib ketyapti, obod qilingan yana bitta joyni yiqitish. Men tushunmayman bu narsaga. Obod narsani qaytadan yiqitib qanday obod qilish mumkinligiga. Endi daraxtlar tursin ekan, do'kon noqonuniy ekan. 20 yil to'lab turgan do'konim, ishlaganim to'g'risi, hujjat bo'yicha ishlab kelgan do'konim, suv, svet, hamma narsa davlat solig'ini to'laganim, hammasi noqonuniy bo'lib chiqyapti. Qayerdan noqonuniy o'zim tushunmayman. Shunga yordam so'rab sizlarga murojaat qildim. Agar ruxsat beraman deb va'da berildi. Oldingi hokim tarafdan ham hozirgi hokim tarafdan va'da berildi. Bir oy, ikki oy, uch oy o'tgandan keyin o'zgardi fikrlari, bilmadim, nima qilib qo'ydim. Yana sudda meni ishlamayapti. Do'konimizni, ishlab turgan do'konni, biron marta bir kunga to'xtatilmay faoliyat ko'rsatgan do'konni noqonuniy ishlamayapti, o'n borxona deb sudga qaror chiqaribdilar. Men besh ekanim. Shu korxonaning boshlig'i tosh yuragim og'rib, yiqilib qolganimcha men edim. Keyin ayolimga topshirdim. Men edim, yuragim og'rib keyin topshirdim. Bir kun haligacha, shu kungacha to'xtamagan 20 yildan beri to'lanib kelinyapti, hamma faoliyat ko'rsatilyapti. Lekin noqonuniy ishlamayapti, men bekorchi ekanim, bir omborxona ekan. Shuncha narsani ko'rib tursiz, ana bu omborxona ekan. Tadbirkorligingiz davlat ro'yxatidan o'tgan? Davlat ro'yxatidan o'tgan to'lak hozirgacha ham ketyapti. Soliqlarni to'lab kelyapti. Albatta, bironta davlat tarafdan kechirasa soliq tarafdan, soqa tarafdan, elektr tarmoqlardan biron marta bironta nima bo'lmagan, ustimdan bironta javobgarlik yo'q, biron narsa bo'ldi deb jinoyatga nima qilgan, ariza biron kishidan tushmagan. Xalqdan hamma rozichilik eshitsangiz, eshitsa biron kishidan faqat kimga kerak bo'lsa qarshilik chiqqanmiz, o'shalardan boshqa hech kimdan. Shu atrofda yashagan, muhitda yashagandan biron kishidan eshitmaysiz, begona joydan kelgan biron kishidan, notanishlardan eshitishingiz mumkin. U ham bilingki, bizga qarshi bo'lgan insonlardan birontasini eshitishingiz mumkin. Hozir mana siz murojaat qilyapsiz, shu murojaatingizni ko'rib turgan, eshitib turganmiz,
shahar hokimi, viloyat rahbarlari yoki respublika rahbarlariga nima murojaatingiz bor, nima fikringiz bor? Nima murojaatim bo'lishi mumkin? Shuncha vaqtdan beri 3 ta farzandim bor. Bitta farzandimni O'zbekistondan chiqib ketishga ruxsat berganim yo'q. Shu yerda ishlayman. O'zim 1 yilga emas, biroqa bironta davlatga chiqqan, ishlagan emas. Faqat O'zbekistonda faoliyat ko'rsatganman. Bir kunga chiqmaganman. Farzandlarimni ham qo'ymadim. Farzandlarni qo'lim ana shu yerda qonunni qilib, o'zim qurib, o'zim ishlatib, bularni ketmasin. Vatanimizda yashasin, ishlasin vatanimiz uchun. Faqat shu menga halol mehnat qilib, farzandimni halol o'stirishimga ruxsat bersinlar. Boshqa nima kerak menga? Hozir agarda misol uchun shahar hokimligi tomonidan shu yerda o'sha yengil tipdagi qurilishga ruxsat berilsa, obodonlashtirishga bir sizga beriladigan bo'lsa, shu narsalarga imkoniyatingiz yetarlimi? O'sha topaman, imkoniyat qilaman. O'z kuchim bilan qilaman kerak. Qilib do'konlarni qilishga, obodonlashtirishga boshqa. Qani hokimimiz Jamol Shuhratovich aytdilar. Ana shu proyektingiz ma'qul dedilar. Bilmadim nimaga qaytdilar. Shu proyektni qilinglar dedilar. Biz qildik. Nimagadir birdaniga o'zgardilar-yu, yo'q bo'lmas ekan dedilar. O'zimiz tushunmay qoldik. O'z kuchimiz bilan o'zimiz qilamiz dedik. Kredit emas, qarz emas, o'z kuchimiz bilan qilamiz. Birdaniga qaytdilar. Qila olmoqami? Ichimiz proyektni ko'rdingiz. Hammasi chala. Bitta gapim chala qoldi. Aytishga ulgurmay qoldim. Yuragimda qolib ketayotgan. Endi bilmadim boshqa mahallalarda qanday bo'lyapti bu narsa. Qanday voqea sodir bo'lyapti bilmadim. Lekin bizani mahallamizda umuman bu ajoyib ajoyib bo'lyapti. Yonimizda qurilish, bu yoqda qurilish. Shodlik mahallasi hech qachon qurilishda ko'rsatiladi. Lekin Shodlik mahallasi shu narsa bo'layotgani hech qayerda yozilmaydi. Portalda nima edi? Portal. U yoqqa chiqqan payt bo'layapti Buxoroda, lekin Shodlik mahallasi deb hech qayerda aytilmaydi. Nimagadir ana shunisini tushunmayapman. Nimagadir Shodlik mahallasi nomini yoshiradilar. Portalda o'chirib qo'yiladi o'sha joy. 2019-yilning oxirlarigacha bizani hech kim bezovta qilgani yo'q. Biz shu yilgacha 2001-yildan boshlab shu yilgacha biz juda ham yaxshi ishlab, kamchilik bo'lsa hech kimga kamchiligimizni aytmasdan, yetishmaslik bo'lsa mahalladan yordam so'ramasdan Biron marta mahalladan yordam so'ramasdan biz ishladik. Lekin 2019-yilda oxirida bizani mahallamizga Ashurov Qahramon aka ketganlardan keyin o'rinlariga Ergashova Nodira kelgandan keyin hammasi shu g'avg'ola boshlanib ketdi. Bo'ldi. Gapirolmayman. Hamma ish boshlanganlik sababi ham bitta gapdan boshlandi. Mahalla raisimiz keldilar-yu. Ana bu yerda ham ishdan devor o'rab olingan edi. Oddiygina. Devor emas endi. Prosta bu yerda mushuk, hayvonzod nimalar ko'p yuradi. Axlat bo'lmasin, axlat tashlanmasin, hamma muhofaza qilish maqsadida qurilgan edi, yengilgina. Lubay xohlagan payda olish mumkin, qurish mumkin. Bu bizga to'g'ri kelmaydi. Buni olasiz-ku. Ha, yangi qamishdanmi? Buyroqmi, boshqami, bir chiroyli qilib qilsa, yo'q, u ham to'g'ri kelmaydi ishda. O, nimaga to'g'ri kelib? Ana shuni hozir chiqqan yangi uskunalar bor, temirdan, yangi. Ana shundan chiroyli qilib, shiferdan o'rab olasiz. Ana shunda mahallamizga ko'rki ochiladi. O'shani ham chiroyli darajaga yetkazib, bor budimizni sovchilik uni ham qildik. Shu narsani qilib bo'lgandan keyin noqonuniy davlat yerini o'zlashtirib oldi deb sudga berishibdi. Undan xabarimiz ham yo'q. Bizaga aytdilarki, temirni dedilar, anamdan o'rab olinglar dedilar. Biz anamdan o'zginagina arqani prosta o'rab olgandik. Bu yoqni obod qilib o'tiruvdik, tozalab, misol suvlar qo'yib. Ha, bu yoqlarga ham axlot tashamasin odamlar, berni ham o'rab olinglar. Bu yoq ham sizlarnikiku dedilar. Bizga ana shu uchun uyoqni ana shuna shit bilan o'rab oling. Shit bor, odamlar kelishi bor, ustalar kelishi. Lekin biz bilmadik-ku, bu fitna ekanligini biz qayerdan bilaylik? Biz oddiy odamlar. Ha, bo'ldi onajonimiz. Biz hayotda sudlarga bormagan biz. Biz hayotda militsiyalarga nima ishimiz tushmagan. Biz o'zimizni oilamiz bilan o'zimiz ishlab yuruvdik. Nima qiladilar bizani bezovta qilib? Qaysidir qarzlamaganmiz. Qaysidir uy quruvchiga, pullik uy quruvchiga bizani joyimizni va'da berib qo'yganlar. Nima uchun? Bizani nimamiz kam undan? Ana shu do'konni egalari mani qizim bilan kuyovim. Shular shu do'kondan non yeb o'tirgan edilar, 3 ta farzandlarini katta qilib. 3 ta farzandni ham bular uzoqqa yubormadilar hech qayerga, Rossiyagami, boshqa chet davlatlarga. Ana endi bilmayman, kimgadir kerak bo'ldi,
Ana şu dükkanı kütarenler no konuni. Bulayan brol Amerika'dan yok, Germanya'dan kelgan odamla emas ko. Şu Özbekistan fukarosu ko bulayan. Nimaga endi boshqa kishiga olib berayotganlar yo'q. Bularga mumkin emas ekan. Noqonuniy deb o'tiribdi. Hokim kelganiga ham shu gapni menga yana uy olmaysizmi deb aytganlari menga 3 kun alam qildi. Men 70 ga kirgan ayolman, nimadan uy olay? Men biron yomon ish qilganim yo'q-ku. Do'konni oldikkin daraxtlarni ham kesib tashaydilar. Bu boshqa iloji yo'q. Do'konni olgandan keyin bu yerga qurilish qildimi? Daraxtlar ham ketadi. Har birta daraxtni o'stirish oson emas. Bu yerga bu daraxtlar uchun suv qo'yilgan, suvni puli to'langan, bularning kissasidan ketgan, bularga mehnat qilgan bular. Nimaga endi? Men iltimos qilar edimki, shu do'kon mayli, shu do'konni qurishga biz ota-ona yordam beramiz shularga. Jonimiz boricha yordam beramiz. Biz ikkalamiz ham nafaqa qo'r, ikkalamiz gruppaga biz ikkalamiz ham kasal otasi bilan. Lekin bu ishlar yaxshi emas. Mani qizim qancha azob yedi 2 yildan beri. Bu azobi yo'qdimi? Onasi bilan otasi ham azobi yo'qdi. Buni o'ylamas, ularning ham farzandi bor. Pullik odam odamu, bepul odam odam emasmi? Nimaga shunday qiladilar? Hokim kelib, yaxshi ish qilmasdan keldilar-yu, hammani nima qulog'iga xuddi lag'mon ildirganday qilib ketdilar. Mani eshitsalar ham mayli. Shu gapni eshitsalar ham yana men uy olmaysim deb aytsalar ham mayli, iltimos. Men boshqa gapim yo'q. Nima uday ahvolini haqqini talab qilishi uyotmi? Ular noqonuniy ish qilibdi, uyot emas-u, uday ahvolini haqqini talab qilishi uyotga kiradimi? Yozarga insof bersam rahbarlarim. Masalan, mahalla turibdi bu yoqqa, mahalla. Masalan, mahalla hukumat turibdi. Nocha ahvol yuqoriga sizga shikoyat qildi. Sababi e'tibor qilmagani, muammoni hal qilib bermagani uchun bular yuqoriga chiqishga sabab bo'ldi-da, bularni shuna yuqoriga chiqib sizga murojaat qilishga sabab bo'lgan narsa shu bularni nimasida? Biz endi ana shu yerga necha yildan beri yashaymiz? 75-yinchi yildan beri yashaymiz shu yerga. Lekin mana shularni bilamiz, o'y qanaqa yaxshi o'ylayotganlarini. Kim bizani bitta nimamiz borki, mana shu uylarni qurgan vaqtda nimani inobatga olganlar. Distansiya yo'q. Birontasiga balalar chiqadi ko'chaga, plashatka yo'q. Moshin qo'yadigan joy yo'q. Shunday chiqadi moshin takiga. Mana shu hamsoya aytadiki, men yozi bilan pacharamni ko'chaga qo'yganim yo'q. Nimaga? Nimagaki shunday chiqadi moshin o'tib ketyapti. Moshin ursa nima bo'ladi? A bera qanaqa uy solish mumkin? Bularni magazin turibdimi? O'zlari ishlayveradi. O'zlari kerak bo'lsa chiroyli qilib soladi. Nima uchun bunga yopishadilar? 2 yarim yildan beri bu bechora ayolni yig'latganlari yig'latgan. 2 yarim yildan beri. Agar bir insoflik, diyonatli odam bo'lsa, murchani uyini buzish mumkin emas. Holiki bir insonni ishlab turgan joyini buzish bu nima degan gap? Ertaga Allohni oldiga borib javob berishni o'ylaydimi shular? Har bir narsa uchun javob berishimiz kerak. Birovni uyini buzishga, birovni yig'latishga, ko'zini yoshini to'kishga azob berish uchun jazo olamiz hammamiz. Buncha buni azob beradilar, buncha bu ayolni yig'latardilar, 2 yarim yildan beri azob beradilar. Shunda yurak kinalarini qon qilib yubordilar-ku bu bechorani. Qo'ymaylami ishlasa? Bu teraklarni qarang, kim o'stiradi bu teraklarni? Hech kim o'stirgan yo'q. Bironta joyga bormi shunaqa teraklar? Shunaqa ko'klamlar bormi? Ekologiya himoya qiladi bu daraxtlarni oxir. Mana bu yerda drenaj bu. Gazlarni, turbalarini korroziyadan saqlash bo'yicha. Bu yerda uy qursa yopiladi, keyin nima bo'ladi? Keyin turbalar hammasi korroziyaga uchrab, gazlar portlab ketadi. Shular o'shani asrab o'tiribdilar-ku. O'shani yopmasdan himoya qilib o'tiribdilar-ku. Yana nima kerak sizlarga? Yana nima kerak? Yana nima xohlaydilar bular? Mana qaror bo'ldi, prezidentning qarori. Для жилых зданий высот двух или трёх этажей не менее 15 метров должна быть дистанция должна быть. Дистанция будет керек. Qani distansiya? 15-22. Kim deganki? 22 metr. U tereza bilan bu tereza uyida ko'rinishi kerak emas. Avvallar domini bittasi munay qursa, bittasi munay qurgan. Bu terezadan bunday qarab o'tiradi. Yaxshi emas. Bular ovqat pishirsa bizaga hidi keladi. Shunchalik yaqinki bular nima pishirsa hidi keladi. Biz terezalarni ochmaymiz ki. Ovqat pishirganda terezani yopamiz. Hozirda terezani yopamiz. Muncha yaqin qurish mumkin emas. Bera uy umuman qurish mumkin emas. Uyni quradigan imkoniyat yo'q, mumkin emas. Xalq rozi bo'lmaydi bera uy qurish. Shahardan tashqariga chiqsalar marhamat, qancha qursalar. Qancha yerlar yotibdi, quraversinlar. Ixtiyorlari. To'xtang, 1 minut. 1 minut. Romitandan keyin. Na, shaharni chetiga chiqish uchun uylar turib tortish kerak hamma. Bu yer tayyorgina joyku. Tayyorgina joyku. Shu uchun. To'xtang. Lekin biz ana shu yer uchun vasmirt budim stoyat. Shu yer uchun biz dam olamiz bu yerda kelib. Charchab kelamiz. Mana uydan chiqib shu yerga chiqib o'tiraman. 1-2 soat o'tiraman ana shu yerga. Kislorod bu yerda. Bersinlar shu yerga razrishini. Ana shu yerga razrishini bersinlar. O'zlari chiroyli qilib mana
kampanya kılıp koyadı. Lekin ter nimalarga daraqlarga tegmaydı. Ana uy aytdım ki sizge, ana şu yer, ana şu uyni urını, ana şunday daraqlar idi. Bibi baba bunu taqlagan idilar. Ana şu uy, şu yerde turmaslığı kerak. Distansiya avvaldan 15 emas, 22 metr distansiya bo'lish kerak. 22 metr. 25-30 metr bo'ladi. Ha, endi 22 kategoriya mundayga olganda. Bu yerda u yo'q. Qana distansiya? Qurdilar, shu yerlar ham daraxt chiqib qira o'ynaydi. Daraxtzor edi shu yerlar ham. Biz aymish ostanovka quramiz mashinada bir yerga o'qishga kelganda nima qilamiz deb. Aldab-aldab uy qurdilar. Bo'lmaydi, nafas olish yo'q. Nafas olish yo'q. Hamma joy beton. Hamma joy beton. Bachalar, sizlardan bitta iltimos. Shuncha jadan kelganlaringizga katta rahmat. Shu kishilarga yordam bering. Qursinlar chiroyli qilib bitta ana shu yerga o'zlari. Mayda changna qilib. Daraxtzorga tegmasinlar. Buni qurish hozir gap emas, o'stirish hozir gap emas. Bizim Buxoroni bir aylansangiz ko'rasiz. Uyma-uy 7 qatar, 5 qatar uy qurilgan, araga kirib chiqishga biranta daraxt, biranasi hamma joy beton. Buni puli bor odam sotib olib qiladi. Odamlar uchun emas, o'zi uchun qiladi. Bu nita neprawilno. To'g'ri gap emas, bacham. Ozgina qayta insof bo'lish kerak. Qayta razmir ana shu aralliklarni hisob qilishlari kerak. Ahvolga to'sa xabo. Siz bitta yordam beringlar. Sizlarga biz ishonamiz lekin. Sizlarga ishonamiz. Na deymsa, пожалуйста. Xudo ko'rsatmasin, zilzila bo'lsa qayerga qochib chiqadi oxirli odamlar. Joy yo'q. Hamma yo'q, bino qurilgan. Shu mahalla ham bu yerga mas'ul. Men o'sha kuni bu yerga qancha do'lov bo'ldi, qancha yomon ishlar bo'ldi lekin aholi o'rtasiga. Lekin bu yerga mahallaga telefon qilganimga mahalla meni borib qiladigan ishim yo'q u yerga dedi. Qanday mumkinki mahalla rais bo'lib, hokim yordamchisi bo'lib mahallaga bir tasi ham kelmadi. Agar benzinni qo'liga olib bir narsa bilsaydi, keyinchi ha, oldi ham, ha, shunday bo'ldi ham. O MIP xodimi aytdiki, ha, o'lsa o'ladi bir kishi, bir yil qamaladi chiqadi. Lekin dedi, o'lgan o'lib ketadi dedi. Namanganga shuna bo'lgan edi dedi. Ana o'sha gapni ham aytib qo'yay man ana. Ana shu yana bitta iltimoski, mera truba bu kanalizatsion truba. 75-yil tashlangan. Truba bu kanalizatsionni o'shani almashtirish kerak, u zabita bo'libish kerak. To'bera uy quraman deb urush qilib ikki yarim bilan yurgan beri yurgandan ko'ra ana uni almashtirsalar kanalizatsionni turbani. Yangi uylarni ham sayniyat qilganlar uju to'yilib ketgan. Uyga hidi chiqyapti kanalizatsiyani. U katta trassani almashtirdilar prospekt Navoiy tarafini. A bu yerni almashtirganlari yo'q. Turbani almashtirsalar shit har kun kuyadi. Nagruzka katta bo'lyapti-da shitga. Hali shahardan tashqari bir kursinlar, shit ham aloyda qilalar. Truba kanalizatsiyani ham aloyda qilsinlar marhamat. Birga nagruzka bo'lib ketgan uje. To'lib ketgan kanalizatsiyani turbalar. Assalomu alaykum, hurmatli fuqarolar. Endi biz mana shu masalada juda ko'p endi tortishish, nima spor, bir yil emas, bir oy emas, mana 2 yildan qarab ketyaptiki, shu narsani endi bir oxiri bir chek-chegarasini bir ko'rish kerak. Bu bunayga endi o'z dugonamga ham qiyin, mana qo'shnilar hammamiz ko'rib o'tiramiz. Endi bu kishining ham oilaviy polajinalari hamma nimalarini ko'rib o'tiramiz, bilib o'tiramiz. Endi hay bir qo'ysinlar bir sherga bir dom bo'lmasa bo'lmabdi, bir boshqa joylardan qursinlar. Dom quradigan joy ham emas, mana hamma aytibdi, mana arxitektura ham ko'rgan, tasdiqlangan. Bilmayman, u kimga kerak bu narsalar. Hay ana masalan suv kanalizatsiyalarni remont qilish vaqtiga suv to'xtatiladi. Endi anaqa moyishchi suvlarda pishvoy emas. Biz kelamiz, ana shu yerdan suv olamiz. Perdaskir tarafda ana shu hamma atrofchidan kirib suv oladi. Masalan, endi yuvish chayishga suv kerak bo'ladi, haftalab suv bo'lmay qoladi shaharga. O bu yerga qancha masalan hammaga endi kerakli nimalar, sharoitlar bor. Mana keksalar o'tirib dam oladi. Daraxtlar ekologiya uchun qanday foydali. Bularni buncha qilib o'stirish, buncha holatga keltirish uchun qancha vaqt, qancha nima ketadi? Atrofimizga o'zi daraxt yo'q. Shu birgina shu yerda shu daraxtlar bor. O'shalar bir ozgina o'tirsin. Mayli, kerak bo'lsa shu vidini buzayotgan bo'lsa, agar biron o'zlari taxlaydi shuni mana qilamiz deyapti. Bo'ldi-ki endi, tamom. Chiroyli narsa qurilish kerak bo'lsa quradi, nima qiladi? Boshqa bilmayman endi nimaga. Buncha nima, endi u kunlar mana qancha nimalar bo'lgan. Yaxshi narsalar bo'lmadi-da, bir odamning hayoti bir xavf ostiga qoldi, qariyb yo'qda.
Bitta endi ana shu masalan ro'zg'or endi shuni orqasidan nima yurib o'tiribdi. O'g'illar voyaga yetgan, bu kishiga ham oson emas, bularni uylantirish kerak. Bu kishilar aytganda chet ellarga ketib, bir yomon nimalarga kirib ketsa, undan keyin nima bo'lishi mumkin? O'zimizni vatanimizga sherga o'tirib xizmat qilib, mehnat qilib o'tirib shu bachalar. Tamom, endi bir yaxshilik tarafga nima qilish kerak? Bundaga juda qiyin bo'ladi-da bu oilaga ham. Assalomu alaykum. Hurmatli qaro, sizmada shumayakda iltimos. Murisanta endi lobshu jam jor. Amte in kelin cha xudasha ole benzin kerasin kat xudasha dar migron. Ana yagon tesh bu vay odas ekskavator buldozer odagi mo vay rom mikunin buda bosmas barani no mada tala karanina. İltimos desmo ya endi yordan teton ana obna busat ob migri manadı man xudam infar ya gonogumdan amjim mishna ana ya meraftagi joam nis iltimos eshmam yordan teton en qaroba am te omadam te hokim usumba aqba xona va rafta gavzadan ya man xudam ki iltimos eshmo gapaton busat ham jibazan et gufta ya goyan xudam bu nakadam Mata meymayla bat daman yakun vayna şevatufta dilama kudashma ziyiş ni gam nazadam. Aga un kasam di çeysin hukum boşan da gat çiba akaba konu var hafta gam izana. Gam zana peşe kahroba vay advokat bu dasmi suççu bu dasmi. Çiba hem ciba onda gam nazan akaba konu var burada. Endi sizga 3 yıl muddat. Çiba. O en bir çora binitken içtiğin vay karakor haftas. O yeni çorta baça doğradın, gücüm verirdin. Ya on kasa zalaraş narasad. Hamdi köklen zor akın o da mı vadar korşut mi? Ma hayot ba öyle nakaraştım işte hamin kormuş etkide. İltimos, ham amu yakşı da hamin ba yordam tem. Ana ob migrem mu pastayane, mu ya kasal man infark. E gonu gonu dek dam migram. Ana, e baço ya mi büram itim işini. İn hiç kasma zalarasına mirasat iltimos mu hamu mu yakşı da inti yordam titun mu ham vay mikuni yordam mitim den kelinçe. O bir didiş tokarça kumişin. Dusul ses olmasa yunu anam ta az oba mitiyan. Oli yakma dammişin düğüme ba bu mi biyon. Oli muşuna gitme mi biyon. Han da mikunana böyle odamı. Ha. Padiza a. Последний махала пишешь варафта ханда кара я была рабочая гито мада чи одомонджим мишта ва ме караге май мун ми давно махам тук тойла ме куна ханда кара сас вели ка катор кара рабочая гито мада не бай корназ не ягда маслат каранда кор чко чигно караге я он каса я он халакат нат я гуда кошкате кор кунат я он ма хайрон ман чидар корен вай ба Bu yakdan kapsadan aşımı masızdan karım geldi, onday bildi. Siz sana notu yoru kapırdı. Nema notu yoru kapırdı? Kapı yoru hiç kasmadan mı fırat? Yani, iltim olsun. Anlaştı, yuburukta yordan beriyle gelip, zahım yordan beriyle. O gelip şere dam olamış, okur, başarılarına olup gelip. Bana, ula geldi, anlaştı, patizge, mahallenin yonuga, bölgeler, raboçlarını götürüp olup gelipti. Nema ka? Ekskavatır aşamaz. İbi, ince çe, bosmancı paytaymaz, 45. yılımaz ko. İbi, ne babal o bir opte? Ha, buzamız. Bitesi kelipte karamuşum bilen, ha, indi bize buzamız. İbi, ince, şere hala hala mı? Yolda köçem onda gibi odamı ver. Bir sıra etken odam yok mu? Ne be sırasa, ne makul olsan de. Yaşayamaz da. Arbette işte kıganla öyle bir yer çıkıyor. Böyle odamlarını, rabuçlarını getirip, arka kulü bitirip de. Ve yani çasta bize salladın ya, molup gelip de. Ebe, ne var bana bilip de. Buranın günü kıgan bir şey mi? Aydan kay gör, bu günüsü, bu kelin canı. Başalarını bu şehirden onu yiyip bitirip de. Biz zaman kelemesi şehir oytanımız kasal. İltimosladan, keçirasız sana şu kabla bir yordan verin, iltimos, canım bacım. Bu narsa iki yıl oldu başlangıcında. Bu payet bize itibar vermeyken kendimiz. Çünkü
bizim için ailemizin ağır vaziyetteki keladi dedi. Ahmad Recep degan insan bitta sheri bilan keluvdi. Shunda ham e'tibor hali ham xudoga shukr. O'zim o'ylab nimaga qo'l qo'ldiryapti? Bir o'qib ko'ray deb o'qisam. E'tibor ham bermagan. Ungacha chunki bunoq ahvolga biz tushmagan, bilmayman. Hozgina qo'ygan ekan qo'l qo'yishimga. Siz qo'l qo'ying, qo'l qo'ying. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hech kim tegin, bemalol ishlang. Hech nima zarar yo'q. Onu nima qilishim? Qo'l qo'ying tam. O'qib ko'rsam, 3 kunni ichida o'z do'konim o'z xohishim bilan ko'taraman deb qo'l qo'yishim kerak. Ana qog'ozni olib qo'ying deydi. Sizda qoladi, qo'l qo'ying, olib qo'ying. Qo'l qo'yib hokimiyatga o'zim boraman desam, yo'q. Qo'l qo'ying, keyin borasiz, qog'oz sizniki. Unda bo'lsa farqi nima? Keyin ham qo'l qo'yib boraman hokimga desam, qo'l qo'ying, bitta rasmga olay desa bo'ladi. Aytdim, rasmga oldingiz hujjatku. Men sizga tentakman dedim. Ana shu boshlangandan keyin og'riq hozirgacha davom etib kelyapti. Ana shu og'riq kelgan o'zim bor. 3 kun 4 kun oldi. Kim qilgan o'sha? 3 kishi bordilar. O'sha harakatlarni kim qilgan sizga? Rajab Ahmad degan inson boshlab berdi. Sinovda ishlardi. Sinov adelda. Qayerda? Hokimiyatdan? Hokimiyatda albatta. Sud bo'lyapti, sudga kiramiz, chiqinglar dedi. Shu qaror chiqarish kerak. 2 minut, 1 minut o'tmasdan kiringlar, qaror chiqdi. Buna qaror qanaqa chiqishi mumkin? Bu demak oldindan tayyorlab qo'yilgan qaror bo'lsa kerak edi. Qanday tushunish mumkin? 4 marta sudda, 4 marta sud. Oliy sud bo'lganda fikshircha qilish kerak davlatda. Kompyuterga kiritilgan bo'lishi kerak. Hozir ham yo'q bu narsa. O'sha narsa kiritilmagan. Sud bo'lganimiz to'g'risida hech nima. Bilmadik bu oxiri nima bo'ladi, qanday nima bo'lyapti. Shularni magazinlardan non olamiz, produkta olamiz, mana suv olamiz, uzoqqa borib o'tirmaymiz. Shu uchun biz iltimos qilamiz, bularga tegilmasinlar. Kerak bo'lsa chiroyli qilib quradilar, ishlayversinlar, faoliyatlarini davom ettirsa bo'lsa tadbirkor, nalog to'lab o'tiribdilar, hamma qoida bo'yicha ishlayaptilar, qoidani buzganlari yo'q. Shu uchun hammamiz ana qo'shnilar bir bo'lib iltimos qilamizki, shularga tegmasinlar. Bo'ldi azob berganlari, bo'ldi bu ayolni yig'latganlari, bas endi. Allohni oldiga javob berishni o'ylasinlar, bir kishini shuncha azob berish kerak emasda. Hamma narsadan shu gaplar bo'layotgandan asnon asosiy masala nimada ketyapti? 2 yillik kurashimiz bor-ku. 3 ta bo'y yetgan o'g'lim bor. Shularni to'yiga to'plagan narsam hammasini mana shu yerda saqlab qolishga xarajat qilyapman. To'yga emas, yaxshi kunlarimga emas. Ha, mayli. Ana shunday kunlarga, mana yaxshi kunlar baribir yetib keladi. Ishonaman. Shunga ham to'paylik nasib bo'lsa. Lekin mana o'g'lim institut bitirgan, armiya borib kelgan, bir xizmat qilib. Mana o'g'lim o'qishni kollejdan tugab kasb olgan, kasbi bor. Hammasi yonimizda ana shu yerda kechay kunduz xizmat qilyapti. Men bularni to'yini qilishim kerak, boshqa qilishim kerak. Ota bo'lib mana vazifam bu. Tinchlik kerak bizaga. Menga tinchlik kerak, boshqa hech nima emas. Tinchlik. Tinchgina ishlashimizga ruxsat bersinlar, boshqa davlatimizdan yordam so'rayapman, mahalladan yordam so'ramayapman. Prezidentimiz chiqargan qarorlar juda ajoyib. Lekin shu amalga oshmayapti. Hamma chiqargan qarorlar bizga qo'shilib turibmiz. Xursand lekin qadamma qadam kelguncha o'zgarib kelyapti. Eng oxirgi nimaga yetgan paytda umuman amalga bajarilmayapti. Endi tushunamiz, prezident katta va so'ylangan kishi bo'yinlariga. Lekin har bir insonni uyiga kelib bu kishi xabar topa olmaydilar. Har bir gap bitta insonga bitta yordam berishga kuchlar hech qachon yetmaydi. Ularga yonlarida turgan insonlar, ana shu prezident qo'llab-quvvatlagan yordam berish kerak. Shuning uchun sizga murojaat qilyapmiz, yordam qilinglar deb. Bitta prezidentga hamma bo'yniga tashab qo'yib bo'lmaydi, armaydi. Ana bunday narsalarni. Shuning uchun Shavkat Mirziyoyev chiqargan hamma bir qonunlar bor-ku. Hammasi asosiy, hammasi ajoyib. Amalda bitsa shu narsalar bor-ku. Xalqimiz juda ajoyib yashaydi. Amalga aytilgandek bajarilsa bor-ku, shu qo'l ostidagi ishchilar, boshqalar, amaldorlar shu amalga rioya qilsalar, bundan ziyoda narsa bo'lmasa kerak. Lekin bu mahalladan ochib qo'ydilar. Rahmat. Mahallalar yaxshi. Mahallalar ochildi mahallaga yordam berish uchun. Mahalladagi yerlarni sotib, qurilish qilish uchun, boshqa qilish uchun. Ular mo'ljallanmagan, ular har qiynalgan oilaga uy-uyga qatnab, qaysi uyda kim yashayapti? Na bilmayman, ana shu uylarda yashayotgan kvartiralar to'lib ketgan. Qo'shni qo'shnini tanimaydi. Mahallani ham bundan xabari yo'q, boshqani ham xabari yo'q. Nima bo'lyapti, nima? Mahalla bu ish bilan shug'ullanish kerak. Ana bunday
Yer sotishdan emas. İşsiz qoldirish uchun emas. Mahalla xalqi yordam berish uchun tayinlangan. Prezidentimiz mahallalarni huquq berdilar, xalqqa yordam beringlar dedi. Sizlarni tayinlayapman xalq uchun. Xalq foydasi uchun, manfaati uchun deb tayinladilar. Lekin bu manfaat teskarisi bo'lyapti. Mahallaga vakolat berib qo'ydilar. İyizdan balan hokim mahallaga unday emas, bu mahalla ruxsat chiqarishga qo'rqadi. Hokim mahalladan, mahalla hokimdan. Shuning uchun bular til biriktirishga to'g'ri bo'ladi bular. Bu umuman nimaga to'g'ri kelmayapti? Qonunga ham hech nimaga to'g'ri kelmayapti. Hokim bugun va'da beradi, ertaga so'zdan qaytadi. Mahalla bugun va'da beradi, ertaga so'zdan qaytadi. Ertaga qarasang, ikki apoq-chapoq gaplashib o'tiribdi, ko'ramiz. Yordam bering desangiz, men ulardan pul so'rab borgan bo'lmasam, yordam puli yo kredit so'rab borgan, yo oilamga yordam. Xudo rahmatiga ana sherni boshlab bergan otam, onam dunyodan o'tganlar. Shular dunyodan o'tganlar bir tin so'rab borgan emas, yordam so'rab bor. Bir o'zim, men bitta farzandman ota-onamda. Bir o'zim sarishta qilib hammasini, lekin bir so'm pul so'rab bormaganman. Na mahallaga, na hukumatga, na boshqaga. Bitta yordam. Bizaga uni mahallaga yordam beramiz. Bitta ruxsat, ishlanglar, marhamat. O'zlashtirish kerak, o'zlashtiringlar, marhamat deysin. O'zlashtiramiz, qilamiz. Pandemiya vaqtida bize mahallaga produkta etip, köz bömeçilik kılıp, bize neyse tarqatganımız yok. Pandemiya vaqtida qo'shnilarimiz bana şu domdan, boshqa domlardan iltimos, an şu produkta kerak, oyligimiz o'g'ancha yoki nima deb qarzga deb, bize o'shalarga qancha yordam qildik, qaysindir pulini ham olmadik misol. Bize o nersani xudoni yo'liga qilyapmiz, uni avoza qilib, nima qilib qilish kerak emas. Lekin mahalla rais bir kuni ma'lumotnoma bering deb borsam agar, ma'lumotnomada boshqa nimasi ibi xodimimiz yozdilarki, bular xabar bor bu narsadan uni. Bular yordam beradi boshqa oilalarga deb nima qilsalar agar mahalla raisima deylar. Qachon sizlar yordam beruvdingizlar deydi. Ha, yana bitta qog'oz ham kelgan. Mana og'zi daroza qilib yordam beraman sanga. Bitta qog'oz kelgan. Qog'oz bor, hozir hujjat. Ana shu oilalarga hamma do'konlar, korxonalar, qonun bo'yicha ishlayotgan korxonalar yordam berish kerak. Degan Karim Jamol rahmatli paytda qonun chiqqan, mahalla raisi o'zi keltirib topshirgan. Yordam qilingan. O'sha payt biz qonuniy ekanmiz, ana endi kelib biz noqonuniy bo'lib qolamiz. Pandemiya vaqtida bir tin davlatdan to'xtatinglar, pandemiyadan yordam davlatga o'sha qiyinchilik paytida hamma to'laklar, to'lovlar to'landi. Bir tinsiz uyimizdan ham, do'konimizdan bir tin qarz bo'lmasdan chiqib endi yengil nafas olamiz degan paytda endi bo'layotgan voqealarni qarang. Assalomu alaykum. Ana shu territoriyaga biz katta bo'lgan, yoshligimizdan, kichkinaligimizdan yangamlarni yaxshi taniymiz. Zakatoylikdan yangamlar, bular bizani yaxshi-yaxshi qarindoshlarimiz, hamsoyalarimiz, qarindoshlar bo'lib ketgan, qarindoshlar ham yaxshi bo'lib ketgan bular. Endi bizaga ana shu nimani do'konimizni olishlariga biz qarshi. Endi necha marta keldilar, nima qildilar? Biz xohlamaymiz shu do'konni olishni. Bu yerda domda suv bo'lmasa, nima bo'lmasa, biz yaxshigina bu yerdan foydalanyapmiz. Dam olayotgan joylari bor bu yerni. Qariyalar o'tirayotgan joylari bor. Bizaga shu yo'qadi, bizaga xohlamaymiz katta-katta daraxtlarni bu yerdan olishlarini. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men bu qo'shnilarimiz bilan birga mana shu yerga 30-40 yildan beri birga yashab kelyapmiz. Men shu daraxtlarni o'sha bu kishining otalari, qo'shnilarimiz, mana shu daraxtlarning ko'chatlarini o'zlari o'tkazganlar qo'llari bilan. Joylarni yaratganlar, odamlarga sharoit qo'yib berganlar. Mana shu sharoitlarni inobatga olib, bu joyni obod qilib, mana shu qariyalar o'tiradigan joyga tashkil qilib qo'yganlar. Bozor, savdo do'konchalari qilib qo'yganlar, odamlarni o'z sharoitlarini yaxshilash uchun hamma sharoitlar yaxshi. Shuning uchun biz qo'shnilarimizning joyini saqlab qolishlaringizni, shularni ishlab turib, mana shu odamlarga yaxshi xizmat ko'rsatishni so'raymiz. Kerak emas. Bog' uchun joylarimiz bor, bog' qiladigan. O'sha yerlarni bog' qilsinlar. Plashatka qilib bersinlar, so'raymiz. Plashatka yo'q berga. Hamma joy domdan to'lib ketgan. Biz dom qo'qlamaymiz, dom bo'lishini. Berga umuman qo'qlamaymiz. Dom ham, bog' ham shunday tursin. Shuni saqlab qolishini xohlaymiz. Iltimos qilamiz. Shuni saqlab qolib, shularni nimasini, ishini 3 kishi, 4 kishi ishlaydi bular. Shuni saqlab qolishni iltimos qilamiz sizlardan. Sudni bir oyga qoldirdilar. Aytdilarki, bir oydan kelinglar, keyin kelinglar sud bo'ladi dedilar. Biz bir oydan keyin borsanglar, u sud emas, u sud qarori bizning qo'limizga berildi. Sud qarori bir oy oldin qo'limizga berilish kerak edi, bir oy vaqtni o'tkazib, chunki ijroni bajarish uchun ular bizni aldab, qarorni bir oydan keyin beryapti. Bu ijro, bu
qaror 11-chi sloda men qo'limga tushgan bo'lsa, 16-chi slo iyunda bu ijro bo'lish kerak ekan. Men shoshilib apellyatsiyaga berib uspet qildim ishimni. 1-chi sudimi? 10-chi, 27-chi aprel. 25-chi aprelda mo'ljallangan 1-chi. Hech nimadan xabarimiz yo'q. Bizani qo'l qo'yganimiz to'g'risi o'zimiz ham bilmaymiz. Qo'l qo'ymaganman. Sudga borsak, arxiv shuradan, hokimiyat tarafdan ikkitasi kelgan. Nima uchun da'vo beryapsizlar desa, biz bilmaymiz, xabarimiz yo'q deydi. O sudga aytibdi, "O nima sudga berdingizlar? Pullaringizdagi qog'oz qalam hech nima yo'q qoradi." O nima uchun sudga berganini bilmaysizmi? Bizni eshitmadim, bizni uzoqtirib bizga keldik deydi. Sudga nima dedik? 10 kunga qoldirildi, 5-chi mayga. Prokuraturaga yozib bering bilan ustidan dedi, ha? 5-chi mayga mo'ljallandi. 5-chi mayda 11-da sol bo'lish kerak. 10-chi may. 10-chi may. 10-chi mayda borsak. Bitta yigit kelib yonimizda o'tirgan, xabarimiz yo'q. Soat 11-da bo'lish kerak. 1 soat, 2 soat, soat 4-da bo'lsa o'sha vaqtni ichida bu hukumat o'z yonimizda o'tirgan borib, xulosani keyin chiqarib keldi. Xulosa bo'lmagan. Bu xulosasiz nimasiz, qanday bizani sudga bergan o'zimiz bilmaymiz. Beuz sud sudya o'zi u ishni ko'rib chiqishga haqqi yo'q-ku o'zi bo'lmasa bunday bo'lganda. Oxirgi bo'lni qaror ham chiqqan. Shuni chiqardi eshikni. Kiringlar dedi, qarorni o'qib berdi. Qaror ham tayyor bo'lgan. Bermadi-ku. Qarorni bermadi, urushib Romitan sudlariga borib 3 martalab borib keldik taksida. 5 soat o'tirib, yig'ib. O'sha avtobuslarda. Necha soat kutdik biz? U bor qaror taqlab kelguncha. O'sha qarorni ham taqlab keyin chiqarib berdilar. Omborxona deb yozib beribdi. Bitolmas 4-chi omborxona ishlamaydi. Beri ishlamaydigan omborxona qoldi. Ana shunaqa joyda berdi qarorni. Apellyatsiyaga berdik. Keyin kassatsiyaga berdik. Hammasi o'sha qaror qoldirilsin, qoldirilsin. Oliy sudga berdik. Oliy sudan o'sha qaror qoldirilsin. Keyin hokim yangi bo'lgan paytda javobgarlik xatini tortib olamiz, qaytarib olamiz deb xat berdilar. Yana ozgina o'tgandan keyin yana boshlandi. Qaytarib olgan xat MIBdagi ishlaydigan yigit 3 yil bizga davom ettirishimiz mumkin. Bu narsani qaytadan tiklashimiz mumkin deb keldi. Oxir bironta qonun bo'yicha bizadan nima qarshilik, noqonuniyatchilik ishlamaganmiz, noqonuniy nima ishlaganmiz tushun. Yo'q, sud qarori boshqasini bilmayman dedi. Obronta yozilgan bo'lish kerak. Qanaqa noqonuniy ish qilyapman degani yozilgan bo'lish kerak. Tasdiq bo'lish kerak. Yo'q ishlama. Ishlab turgan korxona ekan, nimaga bularga sudga kim bergan, nima bergan? Ha, oldingi o'qing. Qaytaring deb xat berdilar. Ha, ishlab turibdi-ku. Noqonuniy ish nima qilmayapti dedilar. Keyin biz taklifni bo'lgan bordik. Arxitekturaga boringlar, turib ketiringlar, chizdiringlar. Mani qonun bo'yicha nima bo'lsa ana shu yerni obod qilasizlar. Yana 3-ta 4-ta konstruksiya kirgizasizlar. Bu yerda marojni, kokteyl, yana boshqa narsalarni tashkil qilasiz. Qilib bilasizlarmi dedilar. Qilamiz dedik. Arxitektura borib shu narsani tashkil qildik. Proyektini ko'rdingizlar. Ana shu proyektni olsak ma'qul bo'ladi dedilar. Lekin taq bo'lib aytganimizda, yo'q, bo'lmaydigan bo'ldi bu. Bu joyda bo'lmas ekan bu narsa dedilar. Tamom. Hech nimaga tushunmadik. Nimaga? Asosan bo'ldi bu ish. Bilmay qoldik. Men hokim qabullarga bir necha bor bordim. Ana u tarafni bizga da'vogar tarafni men advokatim bir qog'oz to'p berdilar. Ana shu qarorini to'p berdilar. 16-yilning qarori. 16-yilning qarorida Peredasker ko'chasi deb yozilgan, lekin bizning ko'chamiz Navoiy shoh ko'chasi. Bir fakt shunga e'tibor berdim, keyin 3-chi bandiga e'tibor berdim. 3 yil ichida agar shu joyda hech narsa qurilmasa, foydalanilmasa, bu qaror nedestvitelni deyilgan. Buni esa hokim yonlarga olib bordim, qo'g'onda qabullariga. Kishi ana shu narsaga e'tibor bermadilar-da, menga aytdilar-ki, bir tama video qilib chiqdim, ko'ribdilar videoni. Xalqni to'plab mana video qilib chiqdim, norozi bo'lib. Siz uyolmaysizmi, video qilib chiqibsiz, 4 ta invalidni qo'yib deb menga aytdilar. Men dedim, siz hokim qo'lingizdan keladi-ku, yordam bering, obzan o'ylamiz binon qolyapti. Mana bu qarorni ko'ring deyman, buni surovga o'tgan ularniki o'xi, siz shu narsani qo'llab-quvvatlayapsizmi desam, agar o'lingda o'sha qarorni deylar, menga sudga bering. Bu qarorni men sudga berishim kerakmi yoki hokimmi? Men dedim, menga yordam bering, siz hokimku, sizni qo'lingizdan hamma narsa keladi-ku dedim. Men sizga yordam bera olmayman, u joyni egasi bor dedilar. Men 20 yildan beri ishlab o'tiribman shu yerda. Nima uchun men egasi bo'la olmayman? Qanaqa egasi bor? Qanaqa yo'l bilan berni sotganlar, men bilmayman. Qanaqa yo'l bilan sotib olgan o'sha kim beri yopishotgan bo'lsa ham,
bu manga karongu. Ne auksiyon qilgan, ne boshqasi. Kimga nima bergan, nima qo'ygan? Birinchi, ana shu Ahmad Razovga qo'l qo'yib bermaganimda. Ahmad Rajabov. Shunosi. Ha, shunosi. Nima qilsang qo'lingdan qil. Bu uyni joyi ham jeliza beton, uychat qilingan. Ana shunday dedi. Ana shunda baqirib-baqirib mosin ko'tarib ketdi. Sen nima ham qo'lingdan keladi dedi. Tayyor buni, hujjati ham tayyor, hammasi tayyor. Bugun ketmasang ertaga ko'tar. Haqiqatan ham traktor bilan boshqa bilan keldi. Xalq ko'tarib chiqqandan keyin qochib ketdi. Shu bilan tinchib ketdi. O'shandan beri davom etyapti. Buni hujjati tayyor ekan. Keyin ha, nima keldi berda mahallada? Uvidan boshlig'i kelgan paytda majlis. Endi aytaman. Shurat Aliyev, to'xtang, men aytaman. Shurat Aliyev keldilar. Uvidan boshlig'i sayyor qabul o'tkazdilar. Shu sayyor qabulga men bordim, yordam so'rab. Men dedim, nima uchun men ishlab o'tirgan joyimni bir kishi sotib olaykan? Iltimos yordam bering dedim. U kishi tekshirtirishga zam hokim Soyib Sharipov, qurilish bo'yicha zam hokim Soyib Sharipov tutib qo'ydilar yonlarga-da. Qani bir tekshir qani, nima uchun u yoq auksion qilinganmi? Nima uchun ishlab o'tirgan joy auksion qilinadi? Dedilar, u payt auksion degan gap yo'q edi. Soyib Sharipov telefon qilsalar Ahmad Rajabovga, mana shu joy qachon auksion qilingan ekan desalarga, nechinchi yil? 2000-yil dedim. 2001-yil dedim. U paytda auksion degan gap yo'q edi ku. Keyin u kishi tomonidan menga qog'oz keldi, bildirishnoma keldi. Bor qog'oz. Yo'q-da hech qanaqa auksion ham bo'lmagan. Yo, auksion bo'lmagan. U men portalga murojaat qilganimda menga shu qog'oz keldi, ber auksion qilinmagan deb. Men Shuhrat Aliyevga murojaat qilganimda u kishi tekshirib chiqqanlariga bu yerda hech qanday dom qurilish rejalashtirilmagan degan qog'oz keldi. O'sha uchun Shuhrat Aliyevga katta minnatdorchilik bildiraman. Buxoromizda eng insofli, vijdonli amaldorlardan shu xalq manfaatini o'ylaydigan odamlar bo'lgan kishiga o'xshagan rahmat aytaman, ana shu odamga rahmat aytaman. Shu yerda yashaydigan odamlardan izoh oldik. Ya'ni odamlarning gaplari bo'yicha aytilyaptiki, bizga bu magazin, bu savdo rastachasi kerak deyilyapti. Ya'ni batta bunaqa savdo qiladigan majmua yo'q deyilyapti. Haqiqatan biz atrofda o'rgandik, atrofda mana shunaqa savdo do'konlari umuman yo'q ekan. Ana ayollar ichkiri.